Bu kishi to'rt kishi bilan yurgan. Nima? To'rt kishi deysanmi? Qani? Aha. Aha. Boshla. Kim kim? O'zi aytishgan. Buni hammasini bilaman. Aytaveray. Aytasan-da, gapni boshlagan. Aytasan, boshla. Qani, yaqinroq o'tiraylik. Kerak senday vatanparvar bizlarga kerak. Qani? Baqay tog'asi o'zining. Baqay tog'a. Kim bo'lsa ekan bu? Aha, keyinchi? Keyin Shahzod degan bachcha, keyin Yusuf degan bachcha, to'rtalasi. Ha, shuncha bo'lib ketdimi? Qaysi Shahzod? Meni jo'ramman u? Cho'pon? Ha, qizig'ar odam bo'lma, bu bola odam bo'lma. Ha? Ha, Shahzod degan bachcha. Keyinchi? Yusuf degan bachcha. To'xta bolam. Archini taqay men. Ko'zim o'tmaydi uncha. Aha. Avvali mana. Avval bo'lyapti so'roq. Chaqirtiryapmiz hozir hammani. Qara, senga bir savol bor, jiddiy savol. Javob bermasang qara bala, qamayman 15 sutkaga. Kim birinchi bu ishni boshladi? Ha? Qaysi biring boshlading shuni? Kim deb o'ylaysan? Menimcha Baqay tog'asi bo'lishi kerak. Aniq yo'qmisan sen? Puqqa to'ygan pashacha. Yo'q, men umuman вообще.